3000 yildan ziyod tarixga ega bo'lgan Navro'zi olam inson va tabiat uyg'unligining yorqin ifodasidir. U bahor nafasini boshlab kelishi, xalqimizning tabiati, ongu tafakkuri qalbiga chuqur singib ketgani, har qaysi oila, har qaysi xonadonga shodi xurramlik olib kirgani bilan ham qadrli va suyuklidir. Ishonchim komil, mana shunday amaliy harakatlarimiz kelgusida yanada kengayib, yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik degan olijanob maqsadimizga albatta yetamiz, dedi davlatimiz rahbari bayram tabrigida. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, bu yilgi Navro'zning yana bir muhim jihati u jonajon vatanimiz mustaqilligining 30 yillik shonli bayrami arafasida nishonlanishidir. Navro'z chinakam xalq bayrami, milliy o'zligimiz ko'zgusi, ma'naviy hayotimizning ajralmas qismidir. Ayyom munosabati bilan o'tkazilgan bayram tadbirlari xususida hozirgi sharhimizda tanishasiz. Bahorga yetganlar quvoning. Sizlarga gullardan salom bor. Yilboshi Navro'zning o'zi bilan kelgan xushxabari bu. Salomi bor chechaklar esa dillarda uyg'ongan yangi umid, yangi ishonch nishonasi. Bu gal bahorni, Navro'zni har galgidan-da intiq, entikib kutganimiz, unga hayotning nurafshon kunlari mujdasi sifatida talpinganimiz rost. Bugun esa sog'inganimiz, sog'intirganimiz Navro'z yonginamizda. Qilinayotgan duolar, yangrayotgan lapar o qo'shiqlar, bolajonlar kulgusi mamlakatning har qayerida. Sabr matonat birdamlik bilan qiyin vaziyatni ortda qoldirgan, dunyoni shoshirgan pandemiya holatda to'g'ri harakatlana olgan xalqning haqli tantanasi bu. Yil yilga o'xshamaydi. Bu bayram shukuhi kayfiyatida jarayonlarda ham aks etadi. Shodiyonalarni sog'ingan yurtdoshlarimiz uchun ayyom bu gal har safargidan o'zgacha. Afsonaviy xumo, uning atrofida hozirlangan aslimiz, qadrdon qadriyatlarimiz aks ettirilgan manzara. Doshqozonda sumalak, hududlar urf-odatlari jamlangan folklor chiqishlari shodasi. Mehr-oqibat, muhabbat, saxovat, yasharish ayyomi tasviri bu yil ana shunday. Maydonning qaynoq harorati ichkariga, muhtasham saroyga ham ko'chgan. Anvoyi gullar, vizual dekoratsiya o'z yo'liga. Bunda his qilganimiz bahoriy iforni siz afsuski kadrlarda tuya olmaysiz. Navro'z ayyomiga bag'ishlangan tantanali marosimda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etib, butun o'zbek xalqini, dunyo ahlini Navro'z olam bilan qutladi. Siz azizlarni, sizlar orqali ko'p millatli xalqimizni Sharqona yangi yil Navro'z bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Nuroniy otaxonlar va onaxonlarimizga, hurmatli aka-uka, munis opa-singillarimizga, navqiron yoshlarimizga, suyukli farzandlarimizga, xorijdagi vatandoshlarimizga, barcha yurtdoshlarimizga o'zimning yuksak hurmat ehtiromim va eng ezgu tilaklarimni izhor etaman. Hammamiz orziqib va sog'inib kutadigan yangilanish va yasharish ayyomi Navro'zi olam barchamizga muborak bo'lsin. Buyuk Alisher Navoiy bobomiz aytganlaridek, yurtimizda har kunimiz Navro'z bo'lsin. Shunday azmu shijoat bilan oldinga dadil qadam avvalida ortga, ya'ni Navro'zdan Navro'zgacha bo'lgan davrga nazar tashlaymiz. Dunyoni qamrab olgan vahima, sarosima va unga qarshi davlatning aqlli strategiyasi, o'z vaqtida ko'rilgan choralar. Davlat rahbari natijalarga e'tibor qaratarkan, bu birlikda xalqning mustahkam irodasi bilan erishilgan muvaffaqiyatlar ekanini ta'kidladi. Bugun sizlarning nurli chehralaringizni, mana shunday kutib olishlaringizni, mana kecha bugun butun yurtimizda uzoq-uzoq qishloqlarda, ovullarda bayramlar qilib, o'tgan yil aytgan gaplarimiz to'ylar bo'ladi, sayillar bo'ladi. Albatta sayillar davom etyapti, to'ylar bo'layapti, lekin hammasini takror-takror mansilardan yana bir marta butun xalqimizdan iltimos qilib
agah ihtiyar bo'lishga davat qilmoqchimiz. Bugungi sizlarni chehralaringiz, olqishlaringiz, kayfiyatlaringizni ko'rib xalqimiz bahor faslidek yashnayotgan, yosharayotgan, kuch va qudratga to'lib borayotgan butun harakatlaringiz ertangi kunimizga ishonchimiz hamma rejalarimizni albatta bajarishimizga amin bo'lib yana bir marta men sizlarga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bu yilgi Navro'z vatanimiz mustaqilligining qutlug' 30 yilligida o'tmoqda. Xalqimiz bu ayyomni baland kayfiyat bilan kutib olyapti. Navro'zning o'lmas ruhi va boqiy falsafasi bugun bunyod etayotgan yangi O'zbekiston g'oyasi bilan uyg'un va hamohangdir. Xalqimizning fidokorona mehnati, qat'iy siyosiy irodamiz bilan keng ko'lamli islohotlarimizni bundan keyin ham jadal davom ettiramiz. Qanchalik qiyin bo'lmasin, el yurtimiz manfaati, jondan aziz farzandlarimiz kelajagini ta'minlashga xizmat qiladigan to'g'ri yo'limizdan hech qachon ortga qaytmaymiz deya ta'kidladi Shavkat Mirziyoyev. Yurtimizda aholining barcha qatlamlari birinchi navbatda xotin-qizlar va yoshlarning muammolarini hal etish, ularni bilim va kasb-hunarga o'rgatish, ish o'rinlari, daromad manbai, turar joylar bilan ta'minlashga ustuvor ahamiyat berilmoqda. Bularning hammasi Navro'zning mohiyatida mujassam bo'lgan insonparvarlik, mehr-oqibat va obodlik qadriyatlariga mosdir. Devon u lug'ati turk, mangu kalom. Navro'zni madh etgan Qashqari bobom. Buyuk tarixing bor, ona vatanim. Navro'zing abadi etadi davom. Barcha Quvonch, shodlik, baxt simfoniyasi. Bolajonlar tomonidan yo'llangan qutlov tarona, milliy musiqamiz durdonalarining yangi talqinlari. Qo'yingki, har bir ijroda bahor nafasi, Navro'z kayfiyati bor. Bayram dasturini davom ettirgan katta konsert chizgilari shunday. Kuy qo'shiqlarini tinglang, unda eskib, intiqib kutganimiz Navro'z nafasi hukmron. O'zbek xalqining birdamligi, chinakam sabri, saxovati va natijadagi g'alabasi yangramoqda. Oldinda esa katta marra olingan, 3-chi renessans orzusi. Nasib etsa, albatta o'zbek xalqi buni ham uddalaydi. Mamlakatimiz xalqi ham mana bunday shodiyonaliklarni, bayramlarni sog'inganligini bugun ko'rib turibmiz. Muhtaram prezidentimiz rahbarliklarida mamlakatimizda xalqimizni kayfiyatini ko'tarish, xalqni rozi qilish, ertaga bugungidan yaxshi yashash uchun olib borilayotgan barcha tadbir, barcha islohotlar, jumladan madaniy ma'rifiy sohadagi olib borilayotgan islohotlarning tak zaminida ham ayni mana shu narsa, mana shu haqiqat yotibdi. Eng olis qishloqlardan tortib shahar markazlarigacha juda katta bunyodkorlik, qurilish ishlari olib borilyapti. Demoqchimanki, har bir o'tayotgan kun mamlakatimiz uning dunyo miqyosidagi nufuzini, mavqeini yanada mustahkamlash uchun ezgu ishlar amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga odamlarimizning dunyo qarashi, intilishlari bo'layotgan bu olam shumul. Buni juda ham katta achim 5 yil oldin bilan bugungi solishtirgan bo'lsangiz, hamma joyda juda katta, hamma sohada o'zgarishlar bo'lyapti. Ayniqsa tilimizga bo'layotgan, o'zligimizga, tariximizga bo'layotgan e'tibor. Men o'ylaymanki, bularni hammasini mujassam qiladigan bo'lsak, mamlakatimiz yangi O'zbekistonda, yangi O'zbekiston, mana shu yangi renessans, 3-chi renessansni barpo qilish uchun bular hammasi poydevor bo'lmoqda. Hozirgina muhtaram prezidentimiz Navro'z tabriklar muborak xalqimizga Navro'z tabriklarida ham bu narsa barchasi o'z aksini topgan. Hammamizga bu yilgi bahor, Navro'z muborak bo'lsin. Kechagi g'uborlar, tabiatdagi g'uborlar va biz qalbimizdagi kechagi ushalmagan armonlar va eng buyuk niyatlarni ertaga ushalishi uchun qilinadigan yangi qadam, yangi kun, yangi boshlanish, Navro'z
halkımızga, özümüzge, her birimizge mübarek olsun. Acayip, bana bugün yurtumuzda bayram şadiyonası. Bugün yurttaşımız etkilerdik Şarkona Yangi Yil, yani Navruz bayramını nişanlayıp durmuş. Bu yerde mihmanların barchasının keyfiyatları alo derecede, ama bayram şukuhuda. Öyleyimiz ki, bana şu kırıp gelgen yangi Navruz bayramımız barcha kutluq keladi, yurtumuzga tinchlik, osoyishtalik olib keladi. Aynan mana shu yilda men Zulfiya nomidagi davlat mukofotini madaniyat yo'nalishi bo'yicha qo'lga kiritdim. Albatta, bu ham madaniyatga, san'atga bo'lgan bir e'tiborning bir timsoli hisoblanadi. Pandemiya davrida butun dunyoda kuzatilgan qiyin vaziyatga qaramasdan davlat bor imkoniyatini ishga soldi va og'ir vaziyatdan yuqoriroq chiqdi. Bugun davlat rahbari ham aytib o'tdi. Buning barchasi o'zbek xalqining kuchi, irodasi bilan. Bizning tinch, osuda yashashimiz, mehnat qilishimiz va shu yurt taraqqiyotiga hissa qo'shishimizda yaratilgan barcha sharoitlar uchun Tatar milliy madaniy markazi nomidan alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bahor ko'zgusida xalqimizning madaniyati, dunyoqarashi, falsafasi aks etadi. Yangilanish, yaratish, yashnatish davri bu. Endi unga shuncha quvonch va bir dunyo umidni qo'shing. Mana Navruzning qiyofasi. Bu atmosfera esa bugun mamlakatimizning har bir nuqtasida. Jobir, tinchlikda, xotirjamlikda bayramlarni nishonlashlanmayapti. Kutganimiz, sog'inganimiz Navruz odamlar orasiga mana shunday ko'tarinkilik olib kirdi. Albatta, bugun turli nuqtalarda mana shunday qaynoq harorat hukmron va mana shunday chiroyli Navruz ayyomlari bayramlarga ulansin. Navruzning mohiyatida ham, falsafasida ham mamlakatdagi islohotlarga bir hamohanglikni ko'ramanda. Albatta, bugun davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, o'zbek xalqi birgalashib biz katta kuchmiz. O'tgan yilgi pandemiya ham ko'rsatdi. Demak, biz o'sha barcha sinovlarni, barcha o'sha imtihonlarni birgalikda, hamjihatlikda bir-birimizga kerak ekanligimizni anglagan holda yengib o'tdik va davlatimiz rahbari bu yilgi yangi maqsadlar, yangi rejalar haqida gapirar ekan, bunda ham yana xalqimizdan o'shanday hamjihat bo'lishni so'radi, hamjihatlikka undadi. Va mana shunday kayfiyatda butun O'zbekiston bo'ylab Navroz ayyom shukuhi davom etadi. Biz esa so'zimiz nihoyasida yana o'sha Alisher Navoiyning misralariga qaytamiz. Har kunimiz Navroz bo'lsin. Prezident Shavkat Mirziyoyev Navro'zga bag'ishlangan tantanali marosimdan so'ng bayram saylida ishtirok etdi. Saylga kelgan odamlar bilan suhbatlashib, ularni tabrikladi. Laparlar, qo'shiqlar, xalq termalari, folklor jamoalarining kuy-qo'shiqlari bayramga bahoriy ko'rk, iliq taft bag'ish etgani ayni haqiqat. So'rlarda qo'r to'kib o'tirgan otaxonlar yana bir bor bahor bilan yuzlashganiga shukrona keltirib, yurt obodligi, xalq farovonligidan so'z ochadi. Davlatimiz rahbari otaxonlar bilan suhbatlashdi. Qo'llar duoga ochildi. Davlatimiz rahbari milliy madaniyat markazlari, folklor etnografik jamoalar chiqishlarini kuzatdi. Yosh ijrochilarga doim o'qish va izlanishda bo'lish kerakligini ta'kidlab, ijodiy muvaffaqiyatlar tiladi. Assalomu alaykum. Rahmat, bayramlaringiz muborak. Rahmat. Ijod, mana shunday mehr bilan aytganmasdan Navro'z bayrami mamlakatimizda yashayotgan millati, tili, dinidan qat'iy nazar barcha vatandoshlarimiz orziqib kutadigan umumxalq bayramiga aylangan. Shunday farahbaxsh damlarda ona tabiatda ro'y berayotgan yasharish, yangilanishlarni qalbidan o'tkazayotgan yurtdoshlarimizning ko'nglida shodlik, yana bir Navro'zga eson-omon yetganimiz, elu yurtimiz tinchligi va farovonligi uchun shukronalik tuyg'ulari jo'sh uradi. Qalblardagi Navro'z zavqi fusunkor maydonlarga ko'chadi. Poytaxtimizdagi Humo Arena majmuasi maydonida bayramni madh etuvchi sarrin kuy og'ushida ko'z o'ngimizda bahorning ajib manzaralari, ona yurtimizning betimsol tarovati namoyon bo'ladi.